Davlat rahbari Toshkent shahri bo'ylab aylanishda davom etar ekan. Ekologik vaziyatni yaxshilash bo'yicha amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar bilan tanishishni ham e'tibordan chetda qoldirmadi. Chunki bu masala bugun har qachongidan ham muhim. Ayniqsa havo tozaligi hammani qiziqtirib turibdi. Va bu jarayonda asosiy xatar avtotransport vositalaridan chiqayotgan zararli gazlar hamda tirbandlik bilan bog'liq ekanligini barchamiz yaxshi bilamiz. Shu bois keyingi yillarda davlatimiz rahbari bu yo'nalishda bir qator ilg'or tashabbuslarni ilgari surib, ekologik vaziyatni yaxshilash bo'yicha kompleks chora-tadbirlarni mas'ullar oldiga qo'ymoqda. Masalan, Toshkent shahar Mirobod tumanidagi Fayzobod mahallasida joylashgan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi mutlaqo yangi uslubda ishlovchi zamonaviy diagnostika markaziga aylantirilgani ana shunday tashabbuslar mahsuli hisoblanadi. Davlatimiz rahbari ushbu markaz faoliyati bilan tanishdi. Shuningdek, tashrif chog'ida prezident Shavkat Mirziyoyevga Toshkent shahridagi gavjum chorrahalar va ko'chalarni tartibga solish, bu orqali tirbandliklarni bartaraf etishga oid loyiha taqdimoti qilindi. Xo'sh, ushbu markaz va tirbandliklarni bartaraf etishga qaratilgan loyihaning ahamiyati nimada? Ular qanday ishlaydi va havoning tozaligini ta'minlashga nechog'li hissa qo'shadi? Navbatdagi sharh aynan shu haqida bo'ladi. Ushbu harakatlanayotgan avtomobillarning bittasida bir yilda taxminan 4.6 tonna karbonat angidrid chiqadi. Agar u to'xtab tursa yoki 5-20 km/soat tezlikda harakatlansa, bu ifloslanish darajasi 4-8 baravargacha ko'p bo'ladi. Endi tasavvur qiling, bugun Toshkent shahrida bir kunda 1 million ta avtomobil harakatlanmoqda. Bu degani bir yilda 4.6 million tonna zaharli gaz atmosfera havosiga chiqadi. Poytaxtda vaziyat shunday, ekologik holatni bartaraf qilish uchun qanday innovatsion yechimlar berilmoqda? Bugungi sharhimizda shular haqida so'z yuritamiz. Ham bugun ekologik vaziyatni barqarorlashtirish kun tartibidagi asosiy masalaga aylanganini hech kim inkor etmaydi. Davlat ham bu masalani his qilib turibdi va bu borada zamonaviy yechimlarni izlayapti. Mirobod tumanida joylashgan innovatsion formatdagi avtomobillarni ro'yxatga olish diagnostika markazi ham buning tasdig'i. Fayzobod mahallasiga prezidentning kelishi bu biz uchun juda bir katta bayram. Xuddi shunaqangi markazlardan bir qanchasi quriladigan bo'lyapti. Bu albatta fuqarolarga yengillik yaratish. Shu o'tib ketganning o'zida odamning ko'ngli ravshan bo'ladi. Yo'llarimiz ayniqsa qanaqa farovon bo'lib chiroyli holatga kelib qoldi. Shuning uchun biz albatta hozirgi holatdan juda xursandmiz. Yangi markaz haydovchilarning ham vaqtini tejaydi. Qolaversa, raqamlashtirilgan tizim umumiy qamrovni karrasiga oshirishga yordam beradi. Oldinlari fuqarolarimiz kelgan vaqtida ariza yozardi, transport vositasini texnik ko'rikka olib kirilish, boshqa jarayonlar 7 jarayonda amalga oshiriladigan bo'lsa, bu hozir 3 bosqichda amalga oshiriladi. Oldinlari kirib kelib turib, avtoturargohga joylashtirib, undan keyin transport vositasidan tushgan holda jarayonlar amalga oshiriladi. Hozir transport vositasidan tushmagan holda barchasi elektron tizim orqali amalga oshirilyapti. Bularni barchasi o'sha fuqarolarga qulayliklar, shart-sharoitlar yaratish va fuqarolarni vaqtini tejash maqsadida amalga oshirilyapti. Azaki 7 bosqichdan 3 bosqichga tushirildi deyapmizda. Bunda haydovchilarning vaqti qanchaga tejalyapti? Oldinlari haydovchilarni 1 soat, 2 soat, balkim undan ko'p 3 soatgacha vaqti ketadigan bo'lsa, bu hozir yangi tizim bo'yicha 15-20 daqiqaning ichida ishi bitib, o'sha davlat raqam belgisini olib, transportga qaytish guvohnomalarini olib turib, bemalol chiqib ketish imkoniyati yaratildi hozir. Bu qamrovni ham oshirgan vaqt. Bu misol uchun oldinlari 300, 400, 500 tagacha chiqqan. Hozir vaqt tejalgan evaziga 500 ta, 800 ta, 1000 tagacha yaqin transport vositasiga xizmat ko'rsatishni bizlar mo'ljal qilyapmiz. Mazkur yangi tizim orqali ushbu markazlarda murojaatchilarga 81 ta xizmat ko'rsatish yo'nalishlari bo'yicha ishlar amalga oshiriladi. Ya'ni 81 ta namuncha ko'p degan savol bo'lishi mumkin. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, birgina transport vositasini ro'yxatga olish, qayta ro'yxatga olish, agarda davlat raqam belgisi yo'qolgan yoki tushib qoladigan bo'lgan taqdirda unga aniqlik kiritish, shuningdek haydovchilik guvohnomasi masalasida yangisiga almashtirish, shu kabi yana qo'shimcha xizmatlar ham ko'rsatilishi ta'minlanadi.
Markaz faoliyatini tashkil etishda Germaniya, Belgiya, Fransiya kabi rivojlangan mamlakatlar shaharlarining ekologik muhitini muhofaza qilish sohasidagi ilg'or tajribasi inobatga olingan. Bu yerda 5 ta yo'lak tashkil qilingan, ya'ni birinchi yo'lagimiz yuk mashinalari uchun, ikkinchi yo'lagimiz nogironligi bo'lgan shaxslar uchun, qolgan 3 ta yo'lak boshqa haydovchilar uchun mo'ljallangan. Yuqorida monitorlar bor, monitorlarga davlat raqam belgilari qayd etiladi. Davlat raqam belgisi qayd etilganda agar haydovchini qarzdorligi bo'lsa, monitorlarda davlat raqam belgisi qizil bo'lib chiqadi va haydovchi bu yerdan elektron navbat olmasdan chap qo'l bilan harakatlanib qaytib chiqib ushbu avtoturargohga kelib to'xtaydi va ma'muriy binoni ichiga kirib, u yerda o'sha qarzdorliklarni bartaraf etgandan so'nggina qayta yana shu yo'lakka kelishi mumkin. Qarzdorligi va hech qanday taqiqi bo'lmagan transport vositalari esa keyingi yo'lakka, ya'ni keyingi bosqichga o'tish uchun yo'lak bo'ylab harakatlantiriladi. Ushbu bosqichda barchasi inson omilisiz bajariladi. İkinci bosqichda esa transport vositalariga texnik va ekologik xizmat ko'rsatish bosqichi bo'lib, bunda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi tomonidan transport vositalarini agregat va kuzov raqamlari hujjatlarga mosligi tekshiriladi va elektron planshet orqali ro'yxatdan o'tkaziladi va davlat raqam belgisi elektron tartibda shakllantiriladi. Endi markazda transport vositasidan atmosferaga chiqarilayotgan zaharli moddalar miqdori xorijdan keltirilgan yuqori texnologiyalar asosida tahlil qilinadi. Diagnostika xodimi tomonidan transport vositalaridan chiqayotgan zararli gaz miqdorlari tekshiriladi. 3-chi bosqichda esa tayyor bo'lganda transport vositalariga davlat raqam belgilari o'rnatiladi va avtomobil transport vositalari ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalar topshiriladi va transport vositalaridan chiqayotgan zararli gaz miqdorlarini aniqlash yakuni bo'yicha avtomobillarga yashil, qizil va sariq rangli yorliqlar avtomobilning oldi yon oynasiga biriktiriladi. Hozirgi jahon talablariga avtotransport vositalarini qay darajadagi mosligini tekshirish maqsadida hozirgi kunda Fransiya davlatida ishlab chiqarilgan qurilmalar bilan jihozladik. Ushbu qurilmalar avtotransport vositasini tashqi gaz chiqishi, atrof muhitga yetkazilayotgan zararni aniqlash funksiyalarini o'z ichiga qamragan. Bu qurilmamiz 3 bosqichda, ya'ni yashil ko'rsatkich, sariq ko'rsatkich va qizil ko'rsatkichlar bilan belgilanadi. Oldin bu turdagi qurilmalar bo'lmagan. Ko'rib turgan qurilmangiz hozirgi kunda avtotransport vositalarini tashqi muhitga ajratib chiqarayotgan zararli tutun miqdorini 4 turi bo'yicha aniqlab berish xususiyatiga ega. Avvalgi qurilmalar bilan 1 kub metrdagi chiqarilayotgan gazda qancha zararli tutunlar borligini aniqlab bo'lmasdi. Ushbu qurilma orqali endi hozirgi kunda 1 kub metrda ishlab chiqarilayotgan zaharli tutun gazlarida qaysi komponentlar qancha miqdorda tabiatga zarar yetkazayotganini aniqlash xususiyatiga ega. Markazda avtomobillarning diagnoz qilish imkoniyatlari bilan tanishdik. Xo'sh, ekologik vaziyatni yaxshilash maqsadida avtomobillarning ekologiyaga ko'rsatadigan zarariga qarab stikerlar berilish tizimi qanchalik o'zini oqlaydi? Bir tomondan to'g'ri, ko'plab mashinalar mana Toshkent poytaxti bo'lsa ham, eski, ya'ni mustaqillikdan oldingi davrda ham ishlab chiqarilgan mashinalar bor. Bugungi kunda ham Toshkentda havosini ifloslanishiga ham bu juda katta ta'sir ko'rsatmoqda. Meni fikrim shaxsan, ularni imkon darajasida cheklash kerak. Rivojlangan davlatlarga qarasak, ularda xuddi mana shunaqa tizim bor. Avtomobillarning ekologiyaga zarari juda katta bo'lyapti. Hozir avtomobillar ko'payib ketdi. Ulardan chiqayotgan har xil zararli moddalar tabiatga o'zining ta'sirini o'tkazib turibdi. Davlat tomonidan chiqarilayotgan shu narsa tabiatga chiqayotgan chiqindilarni yoki zararlarni kamaytirishga yordami katta bo'ladi. O'zbekistonda ilk bor ekologik vaziyatdan kelib chiqib, poytaxt hududi bir nechta ekologik zonalarga ajratiladi. Transport vositalarining havoga chiqarayotgan zaharli moddalari darajasiga ko'ra, ya'ni yorliq rangiga qarab ayrim ekologik zonalarga kirishi bosqichma-bosqich cheklanadi. Stikerlar bilan ekologik xaritalari poytaxt misolida joriy qilinishi haftaning kulminatsion nuqtasi desa bo'ladi. Nimaga desangiz, taklif etilayotgan tizim prezident darajasida mana shu ekologik muvozanatni barqarorlashtirish masalalariga endi biz jiddiy qadam qo'yayotganimizdan bir signal sifatida qabul qilishimiz mumkin va o'ylaymizki, hammani bu xursand qiladi. Juda ko'pchilik bilan gaplashdim, juda ham ko'pchilik insonlarga bir boshqacha kir bordi. Biz o'zimiz qilayotgan rivojlangan mamlakatlarni, rivojlangan shaharlarni qiyofasini ko'rganda
bo'ldim. Men o'zim edim. Menimcha ko'pchilikda ham shunaqangi tasavvur paydo bo'ldi. Bu juda ham yaxshi. Bundan keyin mana shu prezident darajasida qaralayotgani bu strukturalar ham sergak tortadi. Barcha strukturalar, hatto aholini ham sergak tortadi va birgalashib mana shu masalalarga sekin-asta kirishga taqozo etadi. Masalan, Germaniyada ekologik yorliqlar tizimi qonun sifatida kuchga kirgan. Unga ko'ra yirik shaharlar maxsus hududlarga bo'lingan. Stikersiz, ya'ni ekologik tekshiruvdan o'tmagan avtomobillar bu hududga kirishi taqiqlangan. Endi mamlakatimizda ham ekologik zonalarga ruxsat etilmagan avtotransport vositalarining kirishi avtomatlashtirilgan holda nazorat qilinadi. Ya'ni yashil hududlarga faqat yashil yorliqli mashinalar kiradi. Avtotransport vositalariga qizil, sariq va yashil stikerlarning o'rnatilishi o'zini qanchalik oqlaydi deb o'ylaysiz, mutaxassis sifatida? Bu ham kompleks, juda ham katta masala. 30 ga yaqin taklif bekorga berilgan. Yani yok. Bitti. Mesela şuna kanki ki kompleks yondaşular asosida birin ketin bozkışma bozkış ötüledi. Hozir hamma taklifler konstruktif. Hozirgi taklif mana şu avtomobil sektoride havonu ifloslanışı bilan bog'liq integratsiya bir-birini zamonaviy yondaşular taklif etilayotgan bo'lsa keyingi oyda asta-sekin zavod fabrikalari o'sha filtrlovchi moslamalar bilan bog'liq keyingi oyda transportni jozibadorligini oshirish uchun shahar ko'chalarida yo'laklarni tashkil etish masalalari jamoat transportiga kuch berish masalalari bu asta-sekin kirib kelaveradi. Va o'ylaymanki, takliflar juda ham yaxshi, jozibali. Avtomobillarga stiker berilishi ham bu hamma tomonlama to'g'ri qaror deb qabul qilish mumkin va bu o'z-o'zidan jamoat transportiga ham kuch berishni keltirib chiqaradi. Davlat rahbarining topshirig'i bilan joriy yilning 1-aprelidan har bir hududning havo, suv va atrof muhitni ifloslanish darajasiga qarab tuziladigan reytingi joriy etilishi belgilandi. Bu avtomatik stansiyamizni shu misolni keltiradigan bo'lsak, mana shu oq rangda, shu ko'k knopkali bo'lib turganlar hammasi har bittasi alohida laboratoriya hisoblanadi. Har bittasi ichida mujassam topgan har xil yo'nalishdagi va CO, ya'ni avtotransport vositalaridan yoki tutun chiqaradigan vositalarni o'lchovchi qurilma hisoblanadi. Bularni afzalligi mana mana shu bitta shu stoykani o'zi oldingi an'anaviyga solishtiradigan bo'lsak, hozir ham bor u bizda. Salkam bir qavat binoimizdan oladigan darajada laboratoriyadan iborat ishni qilib beradi. Bundan mana ko'rib turibsiz, juda ko'p yo'nalishda qilinadi. Va afzalligi shundaki, oldin bir sutka davomida ishni olib borib, bir sutkadan keyin chiqariladi. Va uni keyin chiqarishi uncha qiziq bo'lmasdi. Hozir mana onlayn, to'g'ridan to'g'ri internetga chiqarib boriladi. Bu umuman avtomatik stansiya hisoblanadi. Bu yerdagi ma'lumotlar to'g'ridan to'g'ri internetga joylashtiriladi. Ya'ni odam aralashuv umuman yo'q. Davlatimiz rahbari markazda shunday stansiya bilan tanishar ekan, bularning sonini 40 taga yetkazish bo'yicha topshiriq berdi. Poytaxtda o'zida ham turizm uchun juda ham bir sayyohlarni tashib yurish uchun bir alohida bir markaz hisoblanadi va sayyohlar uchun ham hattoki mahalliy bo'ladimi, xorijiy bo'ladimi, mahalliy aholisini o'zi ham qaysi ko'chada yoki qaysi hududda havo ifloslanishini bilishi shart. Bu nimani keltirib chiqaradi? O'sha shaharda endilikda faqatgina ekologiya tuzilmalari emas, balkim hokimiyat, hukumat va juda ham katta tarmoqlar o'sha manbaga qarshi kurashishni boshlaydi. Bu faqatgina o'sha aholi farovonligi uchun xizmat qiladi. Hatto mana masalan siz o'zingiz ham 40 ga yaqin datchik o'rnatiladigan bo'lsa, siz o'zingiz yashayotgan hududda ifloslanish darajasini onlayn platformalarda ko'rib turasiz. Hammasi faqatgina shu poytaxt jozibadorligi uchun aholi salomatligini yaxshilash uchun qilinayotgan tadbirlar. Shuningdek, prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahridagi gavjum chorrahalar va ko'chalarni tartibga solish, bu orqali tirbandliklarni bartaraf etishga oid loyiha bilan tanishdi. Endi Toshkent shahridagi gavjum chorrahalar tartibga solinib, tirbandliklar kamaytiriladi. Bu bo'yicha yo'lovchilar xavfsizligi va qulayligi, jamoat transportlariga ustuvorlik berish, o'tkazish qobiliyatini yaxshilash va transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan yangi loyiha bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Mazkur loyiha sinov tariqasida Toshkent shahridagi yirik chorraha, Bobur va Furqat ko'chalari kesishmasida amalga oshirilmoqda. Gap shundaki, endi Toshkentning barcha yo'llari tezkor va xavfsiz bo'ladi. Taqdim etilgan loyihaga ko'ra, muammoli chorrahalarda tirbandliklarni bartaraf etish va piyodalar xavfsizligini ta'minlash choralari ko'riladi. Chorraha zichlanadi, burilish radiuslari qisqaradi va ortiqcha kenglik olib tashlanadi. Piyodalar uchun xavfsiz orolchalar barpo etiladi. Svetoforlarni boshqarish bo'yicha intellektual tizim tashkil etiladi.
Bundan tashqari chorrahalardan o'tish vaqti ham haydovchilar, ham piyodalar uchun qisqaradi. Prezident bu ishlarni kengaytirish va eng asosiysi shahar piyodalar uchun tamoyilini to'liq ro'yobga chiqarish bo'yicha mutasaddilarga tegishli ko'rsatmalar berdi. Muxtasar aytganda poytaxtda yashil belbog'larning tashkil etilishi, og'ir yuk mashinalarining kirish vaqti chegaralanishi, shahar hududining bir nechta ekologik zonalarga ajratilishi, avtotransport vositalarining ekologik monitoringi olib borilishi, hammasi atmosfera havosini yaxshilash, insonlar salomatligini asrash va poytaxt jozibadorligini oshirish yo'lidagi muhim qadamlar.